Qadrli do'stlar, videorolikimizni boshlab oldik. Mana bo'lmasa, ushbu sizlarga ushbu gipsobloklarimiz haqida qisqacha birinchi ma'lumot berib o'tamiz va bu tomonda u ko'rinayotgan bo'lsa, ishlab chiqarilish jarayonini ham hozir video davomida ko'rsatamiz, qanday ishlab chiqariladi bu gipsobloklarimiz va chidamliliklari haqida hozir video davomida bilib olasizlar. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda ikki xil razmerdagisini ishlab chiqarilishyapti ekan, mana bunisidan i mana bu pergorodkaga ishlatiladigan mana bunday ixchamlarni ham ishlab chiqarilyapti ekan. Hozir bular haqida sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Hop, mana ko'rib turganingizdek, mana shu gipsobloklarimizni narxini birinchi aytib o'tadigan bo'lsam, narxi mana kattasini 9000 so'mdan sotishyapti ekan, mana kichkinasini esa 7000 so'mdan sotishyapti ekan mana. Agarda kimgaki kerak bo'lsa, mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, zakaz berishingiz mumkin yoki buyurtma berishingiz ham mumkin. Endi bu gipsobloklarimizni razmerga keladigan bo'lsak, razmeri 20 ga 30, bu yog'i esa 60 santimetrdan iborat ekan bunisi kattasi. Hop, buni kichkinasiga keladigan bo'lsak, kichkinasi 12 ga 30, bu yog'i o'sha 60 santimetrdan iborat ekan. Endi bularda qulaylik tarafi bu buni pergorodkaga ishlatishi, bu o'sha mana bunday katta binolar bo'lsa, shu bularda binolarda o'sha xonaga bo'lmoqchi bo'lganlar uchun mana shu bo'lgani juda ham yaxshi, foyda yaxshi ekan, shuning uchun mashindan foydalansa bo'lar ekan. Odamlar hozirgi kunda mana shu gipsobloklardan uylar ham qurishyapti. Buni kanalimizga kirib ko'rsanglar, mana shu gipsoblokdan qurilgan uy haqida ham videorolik qilib chiqargandik. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Bu penoblok gipsoblokdan uy quradigan bo'lsangiz, buni afzallik tarafi uyingiz ham tez ko'tarilar ekan va issiq sovuqqa juda ham chidamli ekan. Bu gipsobloklarimizni eksperiment ham qilib ko'rsatganmiz. Ushbu videorolikimizni ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lsa, kommentariyada shu silkasini qoldiramiz, bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Ushbu gipsobloklarni o'sha katta yuk mashinasi tagiga ekvolda yordamida urib ham ko'rsatganmiz, ko'rib bemalol ko'rishingiz mumkin buni chidamliligini. Buni yana bitta qulaylik tarafini aytib o'tadigan bo'lsam, buni bundan uy qurmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol qurib qursangiz bo'laveradi. Sizga juda ham ancha yordam tarafi, buni qumshuvoq qilmasakansiz, loyshuvoq qilmasakansiz, buni ustidan o'sha mana shpakilovka tortib, yer remont qilib ketsa bo'laverar ekan. Buni qulaylik tarafi shundaki, issiq sovuqni o'zida yaxshi ushlab turar ekan. Hozir bu tomonda ishlab chiqarilish jarayonini ham ko'rsatamiz. Xo'p, mana hozir ishlab chiqarilayotgan joyiga hozir yetib keldik. Birinchi shu gipsoblok ishlab chiqarish uchun mana qum kerak bo'lar ekan, i mana bu yerda mana sement kerak bo'lar ekan. I mana bu tomonda shu mana qoliplarni ham ko'rishimiz mumkin bu yerda mana. Mana shu qoliplari kuyular ekan, hozir ko'rsatamiz bu qanday kuyilish haqida. Yana bu tomonda mana shu o'zini maxsus mana bunday ko'piga bo'lar ekan shu penasi. Hozir buni ham ko'rsatamiz video davomida, mana shu buni ichida turar ekan. Mana shu yerda suv, mana qolipi, mana bu yerda kuyiladi hozir mana bu qoliplari. Hop, ushbu gipsoblokimizga mana bunday gipslar qo'shiladi. Gips qop necha kilo edi bu? 30 kilolimi deb bilasiz? Mana 35 kilolari. Mana 35 kilolari mana shu oddiy mana shu gipsdan qo'shilar ekan. Mana qoliplari hozir qoliplarini mana bo'shatishyapti. Mana bularni shu quyib chiqarildi mana. Hozir qolipidan chiqarilar ekan. Bunday qilsa ajrar ekan. Hozir ko'rsatamiz. Qanday quyilish jarayonini ham hozir video davomida ko'rsatib boramiz. Senga ko'r.
geçelim. Az yağlanıyapti bu. Ha, yağlanıyapti. Ha, mana yopishib qolmasligi uchun yog'lar qolplarni yaxshilab yog'latib chiqar ekanman. Ey, mana buni tergovatgani xolos bu mana bunisi. İşte bitti. 3'te 4'te 5, 6, 7, 8, 9 da bularken de. Ha, bunun süresi bitti. 2'te 3'te 4'te 5, 6 da alıp bularken. Bir papuçlarım ağzında. Ha, bırakın. Mana pena. Ash bir bachok qo'shiladimi? Hozir bu mono ichida chiqyaptimi pena? Azim onunga mana gips gips qo'shildi, qum qo'shildi, keyin ala qo'shildi, semen qo'shildi. Mana endi mana pena qo'shilyapti mana. Ya Resulullah, Rahman, Rahim. Kiram aka. Kiram aka. Ha, qarishmisiz, salom bitdi endi. Ha, o'zingiz qo'yib qo'yasiz. Kiram aka. Bu yerga salom bitdi. 20 minutda mashina kuyib oyoqqa yetkizgunimcha qotadi. 20 minutda uje keyin qolipdan olsa bo'laveradi. Ketmas ekanmi? Mashina. Ha, uje nargisi mana qotib ham qopdi. Mana qadrli do'stlar, ishlab chiqarish jarayonini ham ko'rib o'tdinglar. Mana shu holatda mana shu gipsa bloklarimiz ishlab chiqarilar ekan. Agarda sizlarga mana shu gipsa blok kerak bo'lsa, mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Xohlasangiz buyurtma berishingiz ham mumkin. Manzili bu o'sha mana shu katta yo'lda joylashgan. Mana manzilini aytib o'tadigan bo'lsam, bu shu Amir Temir Kaltsovoyda mana shu tomon kelganingizda Sokin oshxonasining yonida, mana yonida shu kanal joylashgan, mana shu kanalning yonginasida ishlab chiqarilyapti.
chap tomonida esa katta o'sha metan gazoprovka, shu yonida mana shunday gipsa bloklar ishlab chiqarilyapti. Bemalol mana shu ekraningizda ko'rib turgan telefon nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz berishingiz mumkin.